Üçüncü dersimizi devamını başlayınız. Bugün keçəyində operatorlar mavzusunda devam etdirəmiz. Online compiler, online compilator bu. Kornetto. Mən bir yana şunda işləyəm, şunda kodlarını görsətəm. İşləyəm də compilatorumuz. Ko'rinyapmi hammaga? Demak, bugungi mavzuyimiz operatorlar. Birinchisi, demak, mantiqiy operatorlar bilan tanishamiz. Demak, mantiqiy operatorlar bizda mantiqiy amallar bor, to'g'rimi? Ikkili sanoq sistemasiga kiradigan ikkita raqam bor, to'g'rimi? Yani ikkita raqam bilan ikkita sanoq sistemasiga xohlagan sonni hosil qilishimiz mumkin. Birinchisi. Demak, 0 va 1, to'g'rimi? 0 va 1. Demak. Mantiqiy ko'paytirish amali, birinchi amalimiz. Ya'ni mantiqiy operatorlarning eng asosiylarini ko'rib chiqamiz. Demak, ular mana bunday belgi, bu mantiqiy ko'paytirish deyiladi. Bu mantiqiy qo'shish. Keyin inkor amali bor. Va yana xor degan amal bor. Shularni ko'rib chiqamiz hozir. Xor, xor degan. Ko'ramiz hozir. Xor. Amal. Demak, quyida tayyor qilib qo'ygan makulni vaqtdan yutish uchun mantiqiy ko'paytirish amali. Ya'ni yulduzcha t tat nima edi? Tapmini to'rtta belgi tashlaydi. Ya'ni printf mana birga birni mantiqiy ko'paytirsak qanday chiqadi javobi? Mantiqiy ko'paytirish amali birga birni mantiqiy ko'paytirsa demak javob bir chiqadi. Tushunarlim? Savol bormi? Boshqa savollarda qanday chiqadi? Masalan? Xo'p, birinchi bir bilan nolni ko'ramiz. Doim ikkilik ikki sanoq sistemasini o'zida. Birga nolni mantiqiy ko'paytirsak nol chiqadi, to'g'rimi? Va 0 ga 1 ni ko'paytirsak ham 0 chiqadi. To'g'rimi? Ko'rinyaptimi? Oxirda 0 ga 0 ni ko'paytiramiz. Demak, 1 ga 1 bo'lganda doim 1 chiqadi. Faqat ikkitasi ham ikki tomon ham 1 bo'lganda demak 1 chiqadi. Qolgan hamma holatda 0 chiqadi. Tushunarlimi? Savollar bor. Bir yarim bo'lsa bir bit chiqadi. Qo'ying. Doim barcha holatlarda. Nol chiqadi. Endi sen aytganingdek demak. Endi faqat 0 emas, boshqa sonlarni ko'paytirib, mantiqiy ko'paytirib ko'ramiz. Printf. Misol uchun 4 ga mantiqiy ko'paytiramiz 5 ni. 4 ko'paytirib 5, to'g'rimi? Bu nima qiladi? Bu ko'paytirishdan oldin birinchi 4 ni ikkilik o'tkazadi. 4 sonli raqamni ikkilikdagi ko'rinishi necha tengdir? Tay ko'rinishi 100 ga teng. Xo'sh. To'g'ri yozamiz. 100 ga teng bo'ldi. Tushunarli? 100 ga teng. Ko'paytirib 5 ni 2 lik o'tkazamiz.
Necha qurishdi? Men O'rgatgan mana o'tkazishdi. O'tkazib yurdim nos. 101 bora. Tayyor kalkulyatorda bormi? 101. Demak, endi ikkilik o'tkazib oldi, to'g'rimi? Endi hisoblaydi. Birinchi raqam xona bilan birinchi bo'lib hisoblaydi. 1ga 1 nima edi? Ko'paytirsak 1 chiqardi. Ikkinchi xonaga o'tadi. Keyin buni hisoblaydi 0 ga 1 ni. Demak, kechirasizlar, mana bu yerda uzr, mana bu joyda xato ketdi. Demak 4 chiqdi. Ya'ni buni javob 100, to'g'rimi? 100 ni 10 lik ko'ramiz. Ko'rsak. Yuzni 10 likka ko'rsak nechchi bo'ladi? Bir 4 bo'ladi. To'g'rimi Azizbek? Mana 0-chi indeks 0, 1-chi indeks 1, 2-chi indeks 2, 2-chi nechga teng? 4-ga teng. Demak, 2 lik ko'rsatish, 10 lik ko'rsatish o'rganish kerak ekan. Demak, faqirdan tushundingmi? Natijani ikkilik demak ko'paytirishdan oldin har bittasini ikkilik o'tkaziladi. Ikkilik o'tkazilgandan so'ng ikkilikda ko'paytiriladi mana bunday qilib. Natija ikkilik son chiqadi, to'g'rimi bu? Ikkilik sonda. Ikkilik son. Ikkilik sanoq sistemasida, to'g'ri. Endi buni ikkilikda 10 lik o'tkazib qo'yadi. 10 lik o'tkazsak 4 bo'ladi javob. Yana bitta misol ko'ramiz. Yoki masalan 8, to'g'rimi? 8 nechaga teng? 1000ga teng. 1000ga teng. Va misol uchun 6 ni ko'ramiz. Demak, 4imiz 1000ga teng bo'lsa, 101imiz 4 100ga teng, 5 101ga teng, 6 110ga teng bo'ladi. To'g'rimi? Sakkiz mingga teng. Bu oltimiz 101ga teng. Oldiga 0 qo'yib qo'yamiz. Endi hisoblaymiz. 1ga 0 0. Demak, 0ga 1. Hammasi 0 bo'ladi. Bu ham 8. Negadir 0 kelib chiqdi. Bir yuz bir 5ga teng bo'ladi. 10 6ga teng bo'ladi, to'g'rimi? 1ga 0 0, 0ga 1 0, hammasi 0 bo'lib ketar ekan, to'g'rimi? Shuni hisobga 0 chiqadi. Xo'sh. Endi ko'ramiz. Hammasi 0 bo'lib ketdi mana bu yerda. Tushunarlimi? Tushdi. 1ga 0 0, 0ga 1 0, 0ga 1 0, 0 0. Shunaqa 0 chiqadi. Bu mantiqiy ko'paytirish amali deyiladi. Savollar bormi?